Assalomu alaykum, Mohirqullar kanalining aziz muxlislari. Yana sizlar bilan kanalimiz orqali uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Doimo sog'-salomat bo'linglar. Xonadonlaringda faqat yaxshilik kunlar bo'lsin. Bugun sizlar bilan birgalikda avvalgi to'qigan unumdek qizaloqlar ko'ylakchamizga endi shlyapacha to'qiymiz. Uning uchun hozir qo'limizga ipimizni mustahkamlab olib, har doimgidek halqacha hosil qilib olib qo'limizga havodan 3 ta zanjir olamiz. Bitta, 2 ta, 3 ta nakid qilib mana shu halqachani ichiga nakidlik ustuncha to'qib olamiz. 12 ta nakidli ustuncha to'qiymiz. Hozir mana 2 ta to'qidim. Havodan olgan zanjirimiz bilan birgalikda 2 ta bo'ldi. Yana havodan zanjir olib, uchta, havodan olgan zanjirimiz bilan birgalikda 5 ta bo'ldi. Oltita shu holatda 12 ta shu halqani ichiga nakidlik ustunchani to'qib olamiz. Mana 12 ta to'qib oldik. Endi buni tortib o'rtasini berkitib olamiz. Mana bu havodan olgan zanjirimizni eng tepasidagi 3-uchinchi zanjirga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Yana havodan 3 ta zanjir olamiz. Endi har bitta nakidli ustunchalarimiz ustiga 2 tadan nakidli ustunchani to'qiymiz. Mana hozir bir joyga 2 ta nakidli ustuncha to'qib oldim. Nakid qilib mana bu yonidagiga ham 2 ta nakidli ustunchani to'qib olaman. Bitta nakid, yana shu joyga 2 ta havodan zanjir olib, yonidagi nakidli ustunchani ustiga ham yana 2 ta nakidli ustunchani bittasini to'qidim. Nakid qilib yana shu joyga ikkinchisini. Shu holatda aylanamizni kengaytirib olamiz. Har bitta nakidli ustunchamizni ustiga 2 tadan to'qib olamiz. Shu holatda aylantirib kelinglar. Mana to'qib keldim. Endi olgan zanjirimizga birlashtirib qo'yamiz. Eng pastida 12 ta edi, endi 24 ta bo'ldi. Yana havodan zanjir olamiz, 3 ta nakid qilib mana shu joyga yana bitta to'qib olamiz. Bitta ko'paytirib olamiz, bitta ko'paytirmay nakidli ustunchani o'zini to'qiymiz. Nakid qilib mana bu yoniga endi 1 ta alohida o'zini to'qidim. Nakid qilib endi yonidagi nakidli ustunchani ustiga 2 ta to'qib olamiz. Mana shu joyga yana 1 ta to'qiyman. Bitta yolg'iz, bitta jub qilib to'qib boramiz 3-chi qatorda. Hamma shunaqangi aylana to'qimoqchi bo'lgan buyumlarimiz uchun, narsalarimiz uchun albatta shu holatda to'qiladi. Birinchi qatorda olingan o'sha 12 tamizni ikkinchi qatorda 2 ga ko'paytirib 24 ta qilib olamiz. 3-chi qatorda bitta ko'paytirmay ikkinchisiga ko'paytiramiz. 4-chi qatorda 2 ta ko'paytirmay 3-chisiga ko'paytiramiz. Shu holatda kengaytirib boriladi. Hozir bunga bir joyga 2 ta to'qib oldim. Nakid qilib yonidagiga 1 ta nakidlik ustuncha
Nakit qilib yonidagiga endi ikkita nakitlik ustunchani to'qib olamiz. Mana uchinchi qatorimizni ham olib keldim. Buni endi birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Havodan yana 3 ta zanjir olamiz. Endi 2 tadan keyin ko'paytiramiz. Mana bitta. Yoniga bitta. 2 ta bo'ldi. Mana bu uchinchisiga ko'paytirib olamiz. Bitta nakitlik ustuncha nakit qilib yana shu joyiga yana bitta nakitlik ustuncha. Nakit qilib yonidagiga yana bitta nakitlik ustuncha, nakit qilib yonidagiga yana bitta alohida nakitlik ustuncha, nakit qilib yonidagiga ikkita nakitlik ustuncha. Bitta nakit yana shu joyiga ikkinchi nakitlik ustuncha. Yana ikkita alohida nakitlik ustuncha. Bitta nakit qilib keyingi nakitlik ustunchamiz ustiga ham bitta nakit qilib mana bu uchinchisini ustiga ikkita to'qib olamiz. Bitta shu joyga yana bitta. Endi shu holatda aylantirib kelasizlar. Ikkita alohida bitta jup. Mana bu qatorimizni oxiriga olib keldim. Bitta ikkita alohida bo'ldi. Mana bu oxirgisiga bitta jup nakitlik ustunchalar to'qib olamiz. Buni endi birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olaman. Endi yana havodan 3 ta zanjir olamiz. Havodan 3 ta zanjir olamiz. Yonidagi nakitlik ustunchani ustiga bitta, yana yonidagini ustiga bitta. Mana 3 ta alohida bo'ldi. Endi 4-tinchisini ko'paytirib olamiz. Har qatorda bittadan ko'paytirishimiz kamayib, alohidamiz, alohida nakitlik ustunchalarimiz ortib boradi. Mana bitta alohida ustuncha, nakit, ikkinchi alohida nakitlik ustuncha, nakit, yonidagi nakitlik ustunchaga uchinchi alohida nakitlik ustuncha. Nakit qilib, mana bu 4-tinchisiga jup to'qib olamiz. Yana shu joyga bitta to'qib. Yana 3 ta alohida nakit. Bitta yonidagiga 2 ta yonidagiga 3 ta. Keyingisiga 4-tinchisiga 2 ta bir joyga. Shu holatda aylantirib olinglar bu qatorlaringni. Mana bu tomonda ham 3 ta alohida, bu tomonda ham 3 ta alohida, mana bu o'rtaga endi jup to'qib olamiz. Mana bu qatorimiz ham tugadi. Tepasiga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Havodan 3 ta zanjir olib, endi 4 tadan keyin bitta ko'paytiramiz. 5-tinchisiga ko'paytiramiz 2 ta. Mana 3 ta. 4 mana bu 5-tinchisiga jup to'qib olamiz. Nakit qilib yana shu joyga to'qiymiz. Bitta alohida to'qiyman. 2 ta alohida. 3-tinchisi alohida. 4-tinchisi alohida. Mana bu 5-tinchisiga 2 ta to'qib olamiz. Bitta nakit qilib shu joyga bu qatorimizni ham olib keldik. 4 ta alohida to'qib, 5 ta 5-tinchisiga jup. Havodan zanjir olib, endi 5 ta alohida to'qiymiz. Yonidagiga. Ikkinchisi bo'ldi havodan olgan zanjirimiz bilan. Uchinchisi bo'ldi. Dörtüncüsü bu oldu.
beshinchisi bo'ldi, endi oltinchisiga jup to'qiymiz. Har qatorda bittadan to'q naketli ustunchalarimiz ko'payib boradi. Yana 5 ta naketli ustuncha to'qib olamiz. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, mana 5 ta. Endi 6-siga jup to'qib olamiz. Shu holatda to'qimoqchi bo'lgan farzandlaringizni bosh tepa qismi to'g'ri kelgungacha aylantirib to'qib olasizlar. Men ham o'zimga keraklik kenglikdan to'qib olaman. Hozir 5 tadan keyin ko'paytirdim, keyin 6 tadan keyin ko'paytiraman, keyin 7 tadan keyin bitta ko'paytirib, keraklik aylanani olib olamiz, to'qib olamiz. Mana 1 2 3 4 5 6 7. Mana bu 8-inchisiga jup to'qib olib, qatorimni tugatib, shlyapamizni tepa qismini ham to'qib oldik. Mana shu holatda bo'ldi. Bu 5-6 oylik qizaloqlar uchun. Sizlar o'sha to'qimoqchi bo'lgan farzandlaringizni boshiga qo'yib ko'rib, bilib olasizlar. Endi pastki tomonini to'qishlik uchun mana bu ko'ylakchamizni kaketkasini to'qigan mana bunday naqshda to'qiymiz. Ya'ni mana 3 ta havodan zanjir olib, yana bitta 4-chi zanjirni olib, bitta tashab ikkinchisiga naketlik ustuncha to'qib olamiz. Havodan zanjir olib, bitta tashab ikkinchisiga naketlik ustuncha to'qib olamiz. Endi yana 2 ta har bitta naketlik ustunchamiz ustiga naketlik ustuncha to'qiymiz. Mana 3 ta bo'ldi. 2 ta arka, bitta 3 ta naketli ustunchalar, bitta tashab keyingisiga bitta arka to'qidim, havodan zanjir, bitta tashab keyingisiga mana 2 ta arkani to'qidim, yoniga yana bitta naketli ustuncha, yana bitta naketli ustuncha, shu bilan 3 ta naketli ustuncha 2 ta arka bo'ladi, bitta tashab keyingisiga. Shu ko'ylakchamizni kaketka qismiga qanday naqsh to'qigan bo'lsak, o'sha naqshimizni shlyapamizning pastki qismiga to'qiymiz. Shu holatda aylantirib chiqinglar, bitta qoldirib keyingisiga. Endi ketma-ket 3 ta naketli ustuncha, havodan zanjir, bitta qoldirib keyingisiga bitta arka to'qiymiz. Havodan zanjir olib, bitta qoldirib, yana bitta arka. Mana shu naketli ustunchani yoniga 2 ta yana naketli ustuncha to'qib, bir joyga 3 ta naketli ustuncha to'qib olamiz. Shu holatda aylantirib chiqib olinglar. Mana oxiriga keldim. Mana bu hozir ko'rsataman. Mana bu joyda mana to'qiganlarimizga to'g'ri kelmayapti. Mana bu yerda 3 ta naketlik ustuncha bo'lish kerak. 2 ta, mana bu yerda bitta arka, bitta arka bo'lish kerak. Bizda endi mana bu yerda ortiqcha qolyapti. Shuning uchun oradan 2 ta tashab, bunisiga naketlik ustuncha qilib kattaroq arka qilib yubordim. Chunki bu tomonga to'g'ri kelish kerak. Mana bu yerda ham 2 ta tashab arka qildim. Mana endi 2 ta naketli ustuncha to'qiyman. Buni birlashtiramiz. Mana shu joyda ham hozir mana 4 ta bo'lib qoldi. Keyingi safar buni ham to'g'rilab olamiz. Havodan zanjir olib 3 ta. Mana bu arkamizni ichini to'ldirib olamiz. Naket qilib, naketlik ustunchamiz ustiga ham to'qib olamiz. Endi yonidagi arkamiz ustiga arka to'qib olamiz. Yana havodan zanjir olib, mana bu 3 talik naketlik ustunchalarimiz ustiga ham arka to'qib olamiz. Bu arkamiz ustini 3 ta naketlik ustunchalar bilan berkitib olamiz.
havadan zanjir olib, keyingi arkamiz ustiga arka to'qiymiz. Keyingi uchtaligimiz ustiga ham arka to'qiymiz. Mana bu arkamizning ustini berkitib olamiz. Bittasini albatta berkitib, bittasi ochiq turadi. Ochig'ini ustiga yana bitta arkani to'qib olaveramiz mana. Mana bu uchtalik nakitlik ustunchalarimiz ustiga albatta arka tushish kerak. Arka bitta arkani ustiga arka tushadi. Uchta nakitlik ustunchalar ustiga albatta arka tushadi. Bittasi berkiladi. Mana shu holatda aylantirib chiqib olamiz. Mana ikkinchi qatorda olib kelib oldik. Bitta ham jichcha. Mana bu o'rtasiga bitta arka nakit qilib tepasiga buni birlashtirib olamiz. Qatorimiz to'g'rilandi mana. Ikkita arka, uchta nakitli ustuncha bilan to'g'rilandi. Havodan zanjir olib yana bitta to'rtinchi zanjirni olib mana buni ustiga uchta nakitli ustunchalarimiz ustiga endi arka to'qib olamiz. Bu uchtaliklar ustiga har doim arka to'qiladi. Endi yonidagiga ham arka to'qiymiz. Yonidagi arkani ustini berkitib olamiz. Havodan zanjir olib nakitli ustunchalarni ustiga arka to'qib olamiz. Havodan zanjir olib birinchi arkani ustini arka bilan to'qib olamiz, ikkinchisini berkitib olamiz. O'rtasiga ham to'qib olamiz. Havodan zanjir olib nakitli ustunchalarimiz ustiga arka to'qib olamiz. Keyingisiga ham arka to'qib olamiz. Mana bu arkamiz ustini berkitib olamiz. Havodan zanjir olib, nakitli ustunchalar ustiga arka to'qiymiz. Ikkinchi arkamizni berkitib olamiz. Mana bu arkamiz ichini to'ldirib olamiz. Havodan zanjir olib, mana bu uchtalik nakitlik ustunchalarimiz ustiga arka to'qib olamiz. Zanjir olib, ikkinchi arkamizni to'qiymiz. Mana bu arkani ichiga uchta nakitlik ustunchamizni to'qib berkitib olamiz. Shu holatda bu qatorimizni ham to'qib olamiz. Mana bu qatorimiz ham oxiriga kelib oldim. Mana bu havodan olgan zanjirimizni endi unga birlashtirib qo'yamiz. Mana uchta bo'ldi. Mana shu joyda ham jichcha xato bo'ldi. Mana bu yerda jichcha xato qilib ketibman. Bitta tashlab qilmasdan ikkita tashlab yuboribman. Arkamiz ustini berkitib havodan uchta zanjir olib mana shu arkani ustini berkitib olamiz. Havodan zanjir olib arkani ustiga bitta arka to'qib olamiz. Havodan zanjir olib nakitli ustunchalar ustiga bitta arka to'qib olamiz. Bu arkamiz ustini berkitib olamiz. Shu holatda yana aylantirib kelamiz. Bizga shlepamizni chuqurligi qancha kerak bo'lsa o'sha chuqurlikda to'qib olamiz. Har qanday balani bosh aylanasi har xil bo'ladi. Shuning uchun sizlar o'sha kiygizib o'lchab to'qisizlar. Hozir men endi 6 oylik balaga to'qiyapman. Men ham o'lchab to'qiyapman. Mana shu holatda balki 10 qator to'qirman. Ko'ramiz sizlar ham.
kerakli chuqurlikda to'qib olinglar. Mana 10 qatar emas 9 qatar to'qib oldim. Yana bu tomoniga jigaringdan ham to'qiymiz bir qator. Keyin ineki mana bu chekkasini to'qiymiz. Bugungi darsimiz mana shu joyda tugadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shu joygacha to'qib olinglar. Keyin pastki qismini birgalikda to'qiymiz. Yoqqan bo'lsa xursandman. Kamchiliklarim bo'lsa aytinglar, javob beraman. Kelgusi darsgacha xayr.